vashingtondan amerika ovozi namoyish etadi shu kunning eng dolzarb mavzulari markaziy osiyo xalqaro hamjamiyat amerika xalqi va hayoti siyosiy ijtimoiy va madaniy yangiliklar bularning hammasi bizning kundalik radio dasturlarimizda va haftalik amerika manzaralari ko'rsatuvida shuningdek internetdagi sahifamizda amerika ovozi xolis tezkor va ishonchli axborot manbai bugungi dasturimizda o'zbekiston amerikalik olim nigohida professor frederik star bilan suhbat oq yangi rahbar yangi siyosat mobil salom iqlim va siz dunyoning bu qismidagi siyosiy iqtisodiy va ijtimoiy manzara tafsilotlar bilan vashingtondagi studiyamizda shohruh hamroh assalomu alaykum amerika xalqi va hayoti tashqi siyosati va global mavzular haqidagi dasturimiz huzuringizda o'zbekiston yangi rahbariyat bilan 2017 yilga qadam qo'ydi mamlakatda sud tizimini isloq qilish korrupsiyaga qarshi kurash va biznes muhitni yaxshilashga qaratilgan qonunlar kuchga kirgan o'zbekiston bilan yaqindan tanish amerikalik olim frederik star bu ishlarni ijobiy baholaydi markaziy osiyo hukumatlari va jamiyatlarini quvvatlashimiz kerak deb uzoq yillardan beri bong urib kelayotgan professor yaqinda toshkentdan qaytdi uni suhbatga chorladikjanob star uh, yaqinda o'zbekistonga borib saylovlarga o'z ko'zingiz bilan guvoh bo'ldingiz taassurotlar qanday A very interesting time. Uh, uh, o'zbekistonda bir necha ajoyib kunlarni o'tkazdim bir nechta saylov uchastkasida bo'ldim jarayon yaxshi tashkil etilgan ba'zi saylovchilarning oilaviy ovoz berayotgani haqidagi tanqidiy maqolalarga ko'zim tushdi bu eski an'ana hali beri yo'q bo'lmaydi mening o'zim ham saylov uchastkalarida ko'plab er xotinlarni farzandlari bilan ko'rdim ammo saylov yaxshi o'tdi So, but as we know, ammo saylovlar hali demokratiyadan darak emas shunday emasmi yo'q albatta buni <tip> hatto o'zbek rasmiylari ham davo qilayotgani yo'q deb o'ylayman bu bir jarayon bir qaldirg'oschni ko'rganingiz bilan bahor kelgan bo'lmaydi bu o'zbekiston uchun muhim bir davr siyosiy partiyalar ahamiyatini tushunib yeta boshlayapti albatta bu partiyalarning yuqoridan kelgan ko'rsatmaga ko'ra tashkil etilganini hamma biladi ammo biror odamga biznes karta telefon idora va kompyuter bersangiz tez orada partiya vakili ekaniga ishonch hosil qiladi so'ng xorijga boradi boshqa mamlakatlardagi parlamentlar ishi bilan tanish bu jarayon o'zbekistonda salkam o'n yildan beri davom etmoqda mana hozir esa bu ish natijasini ko'ryapmiz masalan prezidentlikka nomzodlardan biri saylov kompaniyasi paytida ijtimoiy sahifalardan keng foydalandi partiyalar xalq orasida tarafdorlari kim ekanini asta sekin bilib olyapti bu to'g'ri yo'nalishda qo'yilgan qadam bo'ldi va qoqilishsiz lekin nomzodlar saylovda yutqazishini oldindan bilganini tan olarsiz axir lets beadid keling <im> ochiqchasiga gaplashaylik janob mirziyoyevni so'nggi o'n yildan beri mamlakatda deyarli hamma taniydi uning g'alaba qilishi hech kimga sir emas edi biroq shunga qaramay janob mirziyoyev saylovdan oldingi tashviqotdan qochmadi shunchaki nutqlar bilan cheklanmadi u muvaqqat prezident sifatida konkret ishlarni qildi masalan poytaxtda ilgari to'silgan ba'zi yo'llarni ochdi boshqa ishlarga qo'l urdi u bularni qilmasa ham bo'lardi o'sha to'qson foiz ovozini olardi biroq saylov kompaniyasini olib borishga ahd qildi ayrim tashabbuslarni olg'a surib saylanganidan so'ng ularni unutmadi no, marhum islom karimov ham prezidentligining boshida islohotchi edi deganlar bor mirziyoyev sizga prezidentligining boshlang'ich yillaridagi karimovni eslatmayaptimi yo'q bu ikki holat bir biridan keskin farq qiladi islom karimov prezidentlikka kelganida paxta ishi oqibatida davlat xizmatidagi minglab o'zbeklar ishini lavozimini yo'qotib bo'lgan edi karimov bu odamlarni avf etib siyosiy hayotga qaytarishga kirishdi bu butunlay yangi davlat edi o'z tashqi ishlar vazirligi bayrog'i davlatga xos boshqa elementlari yo'q edi bugungi ahvol undan keskin farq qiladi janob mirziyoyev vaziyat tushungan odam karimov ham shunday edi uning bosh vazifasi mamlakatni barcha tahdidlardan himoya qilish edi mirziyoyev muhim bo'lgan moliyaviy valyuta tizimlarini nazoratga oldi qo'shni mamlakatlar bilan aloqalarni yaxshilashga saylovlardan oldin kirishdi endi orqaga yo'l yo'q albatta ayrim xorijiy mamlakatlar uchun viza tartibini bekor qilish qaroridan voz kechildiku deyishingiz mumkin umid qilamanki bu vaqtinchalik holat o'ylaymanki mirziyoyev bu masalaga chuqurroq nazar tashlab ba'zi muammolarni ko'rgan bo'lishi mumkin viza masalasi yengillashsa buning ketidan ko'plab o'zbeklar foyda ko'radi bu xorijiy tadbirkorlar uchun ham yaxshi chunki viza olishga olti hafta ketadigan bo'lsa tadbirkor boshqa mamlakatga borishga majbur bo'ladi agar o'zbekiston qo'shni mamlakatlarga ochilishni istasa bu ishni cho'zmasligi kerak umid qilamanki bu masala to'rt yilda emas undan ertaroq ikki yilda yoki bir yilda hal bo'ladi shavkat mirziyoyev bilan yuzma yuz ko'rishish imkoni bo'ldimi no, yo'q bo'lmadi lekin u odamning saylovdan ikki kun keyingi ma'ruzasini tinglash uchun bordim bir nechta narsa diqqatimni na tortdi mirziyoyev o'rta yoshdan o'tgan bo'lsada ancha jonli ekanini ko'rdim u mamlakatni ko'p kezgan joylardagi odamlarni yaxshi biladi hokimlarni saylash ehtimoli haqidagi gapi menga yoqdi u hushyor odam agar aytayotgan gaplarining amalga oshishiga ishonmasa gapirmasdi lekin agar amalga oshmasa ko'p odamlarning undan ko'ngli qoladi o'zbekistonda qabul qilinayotgan qarorlar olib borilayotgan siyosat nafaqat o'zbekistonga balki butun mintaqaga hatto afg'onistonga ta'sir qiladi shu paytga qadar qilinayotgan ishlarni ijobiy deb bilaman aqsh va o'zbekistonda yangi rahbarlar keldi bu ikki mamlakat aloqalari istiqboli haqida gapirishga hali ertami That's a very, very interesting question. Bu juda ham qiziqarli savol nazarimda yana mintaqaviylik haqida gapirishimiz kerak qo'shma shtatlar markaziy osiyo kavkaz yoki ukraina siyosatini rossiya orqali hal qilishi kerak deb hisoblamayman aqsh davlat departamenti va boshqa vazirliklariga yangi odamlar kelar ekan, mintaqa bo'yicha siyosatni o'ylab ishlab chiqadi shimoldagi qo'shnidan qanchalik katta bosim kelayotganini ko'radi afg'onistonga katta mablag' sarfladik ko'plab askarlarimiz hayotini qurbon qildik o'ylaymanki qo'shma shtatlar bu mamlakatni shunchaki tashlab chiqib ketmaydi obama shunday qilmoqchi bo'ldi lekin yangi ma'muriyat o'zgacha siyosat yuritadi deb o'ylayman c besh plyus bir tashabbusi markaziy osiyoning o'zidan chiqqan edi va jon kerri uni amalga oshirdi 2008 yilda abdulaziz komilov vashingtonda elchilik qilgan mahal shu kabi tashabbusni ilk bor olg'a surgan edi bu gal esa qozog'iston amerikadan chiqmagan g'oya bu qo'shma shtatlar afg'onistonda ishni oxirigacha yetkazishi kerak hozir chiqib ketish yaramaydi axir koreyadan yaponiyadan germaniyadan tayvandan ishni chala qilib ketmaganmizku bu davlatlarning iqtisodiyotiga nazar tashlang hozir yuksalgan agar afg'onistonda mas'uliyat bilan diqqat bilan ish qilsak ki butun markaziy osiyo va ayniqsa o'zbekiston uchun transport savdo sarmoyalar imkoniyatlari ochiladi ijobiy imkoniyatlarni ko'ryapmiz ammo salbiy ehtimollarga ham ko'z quloq bo'lish kerak mirziyoyev rahbarligida o'zbekiston tashqi siyosati ko'proq rossiya tomon qaraydi deb ayta olamizmi masalan mirziyoyevning yangi yil tabrigiga e'tibor bering karimov tabrik bilan chiqmasdi ikki tomonlama bayonotlar yaxshi ular ko'proq ramziy ma'noga ega bu bilan o'zbekiston yevroosiyo iqtisodiy ittifoqiga qo'shilib qolmaydi vaholanki bu iqtisodiy ittifoq emas ochiq so'zlaylik bu siyosiy ittifoq shimol tarafdan bosim bor o'zbekistonda bunga ijobiy qaraydiganlar ham bor biroq milliy va mintaqaviy suverenitetni himoya qilayotganlarning ovozi balandroq kelmoqda o'zbekistonda bo'lganingizda gulnora karimova masalasi bilan qiziqdingizmi -ma? bu practical... masala hozir amaliy moliyaviy va huquqiy tus oldi boshidan o'zi shunday bo'lishi kerak edi hozir bo'lyapti ham bu mavzuni endi boshimizdan chiqarib olg'a yurishimiz kerak lekin u hozir o'zbekistondami chunki kimdir uni xorijga chiqib ketdi kimdir esa uy qamoqda deb aytayapti. yo'q bilishimcha o'ziga qarashli uyda yashayapti internet aloqasi <alaka -s conclusions> yo'qdek shunga o'xshaydi uy qamog'ining shartlaridan <laughs> biri ham shu moliyaviy va huquqiy masalalar hal bo'lishi bilan u yana ozod fuqaro bo'ladi deb o'ylayman bir vaqtlar uni o'z otasiga voris bo'ladi degan xayollar gaplar bor edi hozir bu masalaga barham berildi vaholanki o'zbekistonda hokimiyatning avloddan avlodga o'tmayotgani mintaqaga ijobiy ta'sir <impaired> qiladi janob star amerika ovozi bilan qiziqarli suhbat uchun minnatdorchilik bildiraman. Thank you. vashingtondagi Johns hopkins universiteti qoshida markaziy osiyo va kavkaz instituti rahbari o'zbekistonda saylovlarni kuzatgan frederik star bilan suhbatimiz edi uni to'liq holda saytimizda va ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz jumladan facebook va YouTube da tomosha qilishingiz mumkin fikr va mulohazalaringizni kutib qolamizxalqaro hayot dushanbadan jumaga qadar siz uchun saytimizda va ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizda suriya zamonamizning eng katta gumanitar ofati bilan yuzlashmoqda boy davlatlar global o'sishni dolzarb ustuvor masala deya belgiladi g'arbiy yarim sharda eng uzoq davom etgan mojaroga yakun yasalgan ko'rinadi sizning xizmatingizdamiz tomosha qilib boring telejurnalimiz davom etadi donald tramp prezidentligining ilk kunidan boshlab o'nlab qarorlar imzoladi obama davrida qabul qilingan kelishuv va tashabbuslar birma bir bekor -bir, qilinmoqda prezident tramp aqshni tinch okeani bo'yidagi 12 davlat bilan tuzilgan erkin savdo shartnomasidan chiqarishga ko'rsatma berdi. Savdo adolatli bo'lishi kerak har ikki taraf teng foyda ko'rsin hech kim yutqazmasin rossiya bilan aloqalar jonlanishi mumkin oq uy matbuot kotibi bu davlat bilan suriyada qo'shma harbiy amaliyotlar o'tkazish ehtimolini tilga oldi islomiy davlat guruhini yo'q qilish uchun rossiya bo'ladimi boshqa bir davlatmi manfaatlarimiz mushtarak bo'lsa hamkorlik qilamiz Trump fikricha amerika iroq nefti ustidan nazoratni saqlab qolish kerak edi neft konlarini saqlab qolganimizda islomiy davlat to'dasi paydo bo'lmasdi chunki bu guruh qora oltinni sotib kuchga to'ldi imkoniyatni boy berdik prezident aqsh shuncha sarmoya qilib evaziga nima foyda ko'rdi deb so'rayapti xolos tramp qasamyod marosimidan bir kun o'tib markaziy razvedka boshqarmasiga tashrif buyurdi oq uyga ko'ra razvedka rahbarlari va prezident o'rtasida hech qanday ziddiyat yo'q bu gaplar safsata prezidentni juda yaxshi kutib olishdi uning nutqini katta qiziqish bilan tinglashdi janubiy xitoy dengizidagi hududiy tortishuvlar haqida gap ketganda aqsh xalqaro suvlarda o'z manfaatlarini himoya qiladi deydi spayser ammo pekin o'ziniki deb davo qilayotgan hududlar ham bunga kiradimi yo'qmi noma'lum amerikaga borib ishlamoqchiman buni qanday qilsa bo'ladi degan o'nlab maktublar keladi bizga bu yerda ishlashni xohlaydiganlar ko'p ammo ish vizasini olish oson emas 2017 yil uchun malakali ishchi vizasiga 236 ming odam ariza topshirgan vaholanki bir yilga beriladigan vizalar soni 85 besh mingta hatto ish vizasiga ega bo'lib turib ham chet elliklar aqshda biznes boshlashi qiyin kaliforniyada bir kompaniya ana shunday ishbilarmonlarga yordam berish yo'lini topdi be back. What? terminator filmidan ilhomlangan <laughs> nindzefu bolaligidan robotlar yaratishni orzu qiladi uning orzusi uylar uchun aqlli jihozlar ishlab chiqarish orqali amalga oshmoqda ixtirochining moslamasi hatto latifa ham aytadi What happened when the strawberry crossed the road? It caused a traffic jam. so we are basically making a mini kichik kompyuterlar yaratyapmiz quruvchilar uni uylarning devorlariga o'rnatadi u orqali telefoningiz va boshqa jihozlaringiz bilan bog'lanasiz asli xitoylik bo'lgan food startapining asoschilaridan biri u aqshda ishlash va biznes ochish imkoniyatiga Unshackled nomli sarmoyadorlar kompaniyasi yordami bilan erishdi. Ularning yordamisiz homiyligisiz bu ishni qila olmagan bo'lardim asoschilaridan biri manan Mehta amerikalik ammo ilgari vizasi bor odam bilan ishlagan mextaning aytishicha işçi, xorijlik ishchilar aqshda faqat h 1 b vizasini olishga homiylik qilgan kompaniyada ishlashi mumkin xolos agar ular o'z biznesini boshlamoqchi bo'lsa doimiy ishidan tashqarida ishlashi kerak mextaning kompaniyasi shu sababdan yopilgan ular bilan faqat kechasi va dam olish kunlari ishlardik e innovatsiyalar kuchaygan bir paytda tez ishlamasangiz orqada qolib ketasiz xorijliklarning viza olishiga homiylik qilib o'z bizneslari ustida to'liq ishlashlariga imkoniyat yaratib beradi kompaniya istiqbolli startaplarga uch yuz ming dollargacha sarmoya kiritadi va silikon vodiysi markazidagi ofisdan joy beradi kompaniya tadbirkorlarga maslahat va yo'l yo'riq ham ko'rsatadi <-gathrebbe> idea development biznes g'oyasini rivojlantirish marketing va sarmoyadorlarni qanday jalb qilish so haqidahamma where... bir joydan ishlaydi bu esa bir jamoani shakllantiradi ular o'zaro tajriba almashadi ishlagan va ishlamagan yechimlarga asoslanib tezroq rivojlanishadi Unshackled shu paytgacha 15 davlatdan kelgan startap asoschilariga homiylik qildi. qildielizabet Lee behzod muhammadiy amerika ovozi uchun suv sathining ko'tarilishi aqshning sohil bo'yidagi ko'plab shaharlarida toshqinlarga sabab bo'lmoqda natijada ko'chmas mulk bozori zarar ko'ryapti sug'urta qiymati oshyapti mutaxassislar vaziyatdan tashvishda suv sathining ko'tarilishi natijasida florida shtatidan nyu yorkgacha bo'lgan sohil bo'yi shaharlarida toshqin ko'paygan virjiniyaning norfolk shahri atrofidagi dengiz va daryolardan asrlar davomida foyda ko'rdi tijoriy yuk tashish rivojlandi yirik harbiy dengiz bazasi qurildi bu sohalar ketidan ko'plab bizneslar gulladi suvning toshishi pastroqda joylashgan mahallalarga muammo tug'dirmoqda karent Spite'ning uyini so'nggi bir necha yilda 3 marta suv bosdi bungacha bu atrofda toshqin umuman kuzatilmagan edi. Uyimizdagi narsalarning suzib yurganini ko'rdik xuddi plajda bo'lgani kabi to'lqinlar uyga kirib chiqa boshladi narsalarimizni apil tapil yig'ishtira boshladik old dominion universiteti tadqiqotchisi rey tolning aytishicha suv sathi dengizlarda anchadan beri ko'tarilib borgan har yigirma yilda suv ma'lum darajaga ko'tariladi bu so'nggi yuz yildagi kuzatuv xulosalari endi esa jarayonning tezlashishidan xavotirdamiz suv sathi birdaniga ko'tarilib ketishi mumkin ko'chmas mulk sohasida izlanish olib boruvchi deren blomvistning aytishicha sohil bo'yida joylashgan uylar mo'tadil iqlim va ajoyib manzara tufayli odatda qimmat turadi ammo toshqinlar bu uylar narxini tushirib yuboryapti buni bashorat qila olmadik tabiiy ofatlar natijasida uylar vayron bo'lmoqda ularning bozori ham o'lyapti ba'zilar uylarni ko'tarmoqda bu esa ancha qimmat toshqin sug'urtasi narxini tushirishga yordam beryapti bu uylardagi drenaj sistemasi ancha qo'l kelmoqda biroq uyni ko'tarish oson emas ham qimmatdir ba'zi joylarda esa buning iloji yo'q masalan yuz yillik binoda elektr jihozlari yuqoriroqqa ko'tariladi deydi sug'urtachi Mike Vernon. hamma elektrik shetchiklar suv qaynatuvchi titanlar boshqa joyga ko'chiriladi drenaj sistemasi o'rnatiladi toshqin zarari ehtimolini cheklash hisobiga sug'urta bahosini tushirish mumkin aks holda uyni hech kim sotib olmaydi hukumatlar harbiy rahbarlar sug'urtachilar uyni sotmoqchi bo'lgan odamlar olimlar birgalikda va hamkorlikda bu masalani o'rganib chiqib jamoalarga zararni kamaytirish hamda bo'lajak qurilishlarni vaziyatni hisobga olib amalga oshirish ustida o'ylashi kerak odil ro'zaliyev vashington siz o'zingiz yashayotgan yurtda iqlimda qanday o'zgarishlarni sezyapsiz bo'stondan hamkasbim navbahor imomova bilan bog'lansak mobil salom hozir bu yerda harorat minus olti sovuq lekin chidasi bo'ladi kecha kuni bilan qor yoqqan bugun ertalab tindi bugun siz bilan iqlim haqida gaplashmoqchiman ob havo tabiiyki hayotimizdagi muhim omillardan biri va har holda ob havo haqida har kuni bir necha odam bilan fikr almashsangiz ajab emas lekin iqlim haqida haqidachi masalan yer yuzida harorat tobora ko'tarilib borayotgani haqida siz qanchalik xavotirdasiz bu borada hozir dunyo bo'ylab munozara qiziganda qizigan amerikada masalan jamiyat bu borada ikkiga bo'linib qolgan bir tarafga ko'ra yer yuzida harorat ko'tarilib borayotgani salbiy oqibatlarga yetaklamoqda va insoniyat tabiat kelajagi xavf ostida ikkinchi tomonga ko'ra esa global iqlim doimiy ravishda o'zgarib borgan bu tabiiy jarayonlar va vahimaga hojat yo'q lekin hamma bir fikrda kelishadi ya'ni inson tabiatga atrof muhitga nisbatan mas'uliyat bilan yondashishi kerak jahon banki mutaxassislari bilan gaplashsangiz ekologlar bilan gaplashsangiz qolaversa mana yaqinda xitoy davlat akademiklari chiqargan hisobot bilan tanishsangiz markaziy osiyoda doimiy muzliklar erib borayotgani tezlikda eriy boshlagani salbiy oqibatlarga yetaklashi mumkin suv bo'yicha muammolar vujudga kelishi mumkin mamlakatlar orasida bu borada ziddiyatlar kuchayishi mumkin degan bir xavotirli xulosalarni uh, o'qiysiz uh, uh, bilasiz mintaqa qishloq xo'jaligiga asoslangan dehqonchilik hosildorlik uh, bag'oyat muhim shu bois ham mana sizga bugun shunday bir savol bilan murojaat qilmoqchiman siz nimalarni sezyapsiz qish qanday o'tyapti yoz qanday o'tyapti fasllar orasida biror bir o'zgarishlarni sezyapsizmi? xullas mana shu mavzuni tanishtirib fikr va mulohazalaringizni o'rganmoqchimiz va boshqalar bilan ularni baham ko'rasiz degan umiddamiz siz bilan doimiy ravishda aloqadamiz hozircha shu omon bo'ling amerika ovozi televizorda radioda va internetda shuningdek uyali telefoningizda o'qing tinglang va tomosha qiling so'nggi xabarlar tezkor xolis va ishonchli video foto va audio shaklida istasangiz siz ham amerika ovoziga material yuboring dunyo bilan bog'laning smartfon mac yoki android applikatsiyamizni ishlating amerika ovozi barmog'ingiz ostida ikki tillik ta'lim amerika maktablarida shifobaxsh minerallar tafsilotlar dasturimiz davomida siz amerika ovozi televideniyasini tomosha qilyapsiz bir daqiqalik sir deb nomlangan dastur bolalarga mo'ljallangan unda o'quvchilarga matematika va aniq fanlardan topishmoq va jumboq shaklida vazifalar beriladi ingliz va ispan tillarida para ver qué es el misterio que tenemos que tenemos resolver. oddiy mashg'ulot emas bolalar har bir jumboqni yechish uchun ischil izlanish kerak vaqt cheklangan ona ko'chaga ketgan xat qoldirgan tushlikni o'zingiz tayyorlang deb yozilgan unda xolodilnikda tuxum bor y son tuxumlarning ayrimlari pishirilgan qolgani xom lekin uni ajrata olish kerak xo'sh ularni chaqmasdan buni qanday aniqlash mumkin o'quvchilarning boshi qotganqiyin lekin qiziq deydi samadi ismli mana bu o'quvchi har xil yo'llarni sinab ko'rasiz o'qituvchi aytganini qilishimiz shart emas muhimi yechim topish samadiye pishgan tuxumni aniqlash yo'lini topdi pishmaganlari sekinroq aylanadi chunki ichida suyuqligi bor fizika kimyo sirlarini bilish kerak bolalar uchun ham qiziq ham ularni o'ylantiradi zerikishmaydi ularni kichik guruhlarga bo'lib shunday mashg'ulotlar o'tkazamiz. Kelishish kerak sinfdoshlar bir biriga quloq tutishi kerak bu oson emas fikringizni aytsangiz ular sizga baho beradi chunki javob to'g'ri yoki noto'g'ri bo'lishi mumkin darslar ingliz va ispan tillarida o'quvchilar ikki yoki undan ortiq tilda so'zlashadi uyda ham bir tilda emas ko'p tilda gaplashadiganlar bor masalan samadi yangilarni o'rganishga ham tayyorbirini like tushunmasangiz some... ikkinchisiga iki o'tasiz deydi u ispanchada bunday ekan inglizchada mana bunday ekan deb tushuntirasiz menga juda ma'qul I think that for a language immersion ko'p tilli maktablarda bolalar boshqalarga qaraganda zukkoroq tez o'ylaydi tez harakat qiladi ijodkor omilkor chunki bir biridan ko'proq o'rganadi ta'limiy jihatdan boy muhit Karen Rivera o'qituvchi sifatida bir daqiqalik sir dasturini yuqori baholaydi har bir jumboq uchun bir minut uni o'qish esa bir yarim minut vaqt cheklangani bolalarga hayajon va g'ayrat bag'ishlaydi ularni real hayotga tayyorlayapmiz vaqt kutib o'tirmaydi qarorlarni tez tez qilish kerak lekin o'ylab qilish kerak xato qilsangiz zararini ko'rasiz yechim topish yo'llarini shunday o'rganishadi home... masalalarni ingliz va ispan tillarida o'qish bolalarning bilimini oshiradi ularga ilmiy lug'atni o'rgatadi jumboqni yechish birga ishlash talab qiladi murosa qilishni talab qiladi bir daqiqalik sir dasturi maktablardagi yagona shunday mashg'ulot emas amerika o'quv dargohlari tajriba va sinovni yaxshi ko'radi yangilikka ishtiyoqmand minerallar inson vujudi uning salomatligi uchun nihoyatda muhim tibbiy uskunalar va asboblar yaxshi ishlashi uchun ham chuqur ahamiyatga ega Washingtonda bir ko'rgazmada bo'ldik aqsh tibbiyot institutlari deb nomlangan yirik agentlik qoshida tashkil etilgan tadbirda ko'z ko'z qilinayotgan moddalar bir qarashda qimmatbaho toshlar ular tibbiy materiallar deya tushuntiradi mutaxassislar yerdan kovlab olingan bu ashyolar inson salomatligi dorilar va muolaja uchun zarur har biri o'ziga xos rol o'ynaydi kumush masalan antibiotik mis esa oqsil tashiydi tishimiz uchun ham foydali bo'lgan moddalar bor jumladan ftorid har biri alohida vazifaga ega va biz insoniyat uni qanday qo'llashni o'rganganmiz har birining o'z tarixi bor har biri haqida bilmagan sirlarimiz bor yetakchi ekspert jon gallining aytishicha bu minerallar tabiiy uskunalarning to'xtovsiz va sifatli ishlashini ta'minlash uchun ishlatiladi sog'liqni saqlash sohasini ularsiz tasavvur qila olmaysiz beril deb atalmish xrustal modda tasvirga oluvchi texnologiyaning ajralmas qismi suratlar tiniq va har tomonlama sifatli va ishonchli chiqishi uchun muhim tomografiya va mamografiyada radiolog les folio gyubnerit moddasi haqida to'lqinlanib so'zlaydi tibbiy tasviriy sistemalarni kvarsning bu turisiz ishlata olmaysiz apparatlar resultant... bu modda yordamida har bir ko'rinishni uch o'lchamli qilib ko'rsata oladi deylik saratonga chalingan bemorni tekshiryapsiz o'pka qorin va boshqa organlarni shu qadar aniq aks ettiradiki ularsiz shifokor bemorni davolash uchun hech qanday chora ko'ra olmaydi stomatologiya sohasida case... keng qo'llaniladigan gips asosan ispaniyadan keltiriladi gips aslida tosh lekin u boshqa holatga keltirilib ki tishimizni to'g'irlashda va diagnoz qo'yishda foydali aslida bu toshlar va minerallar smitsen muzeyida doimiy ko'rgazmada lekin hozirda tibbiyotchilar qo'lida insoniyat ularni bilishi ularni qadrlashi va tushunishi kerak deydi olimlar olimlarsan'at health... shifobaxsh yo'nalish san'at va sog'liqni esa bir biridan ajrata olmaysiz musiqa desa jon deymiz xrustal va minerallarga qaraganingizda nima ko'z oldingizga keladi foydasini qanchalik bilasiz mineral qimmatbaho metal va boshqa toshlar azaldan jismoniy va ruhiy salomatlik garovi bo'lib kelgan o'rganishda işte davom etamiz behzod muhammadiy Washington. ko'rsatuvimizga ajratilgan vaqt nihoyasiga yetyapti bilasiz materiallarimizni saytimizda va ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizda istagan payt o'qishingiz tomosha qilishingiz mumkin saytimizda Yoshlariston, intergap yuridik klinika va boshqa qator bloglarimiz ham sizga muntazir oilangizga tinchlik ishlaringizga rivoj tilab qolamiz Washingtondagi studiyamizda men shohruh hamro ko'rishguncha